Assalomu alaykum, Barakot UZ YouTube kanali qadrli obunachilari, do'stlarimiz, sizlar bilan navbatdagi videoda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Shu videoligimiz o'ylaymanki sizlarga ancha foydali bo'ladi. Qurilish sohasida ishlaydigan do'stlarimiz, aka-ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, ko'rsatib o'tadigan avtomobillarimiz, spes texnikalarimiz, balonavozlar bor bu tomonda mana fura kuzovdagi avtomobillarimiz bor. Spes texnikalar bu tomonda ko'rib turganingizlardek asfalt qiladigan mashina. Endi bularni men o'zbekcha tilida aytyapman, to'g'ri tushunasizlar o'zini. Nomlanishlari bu. Qolaversa bu tomonda samosvallarimiz mana ko'rib turibsizlar. Samosvallar 10 tonna, 25 tonna. Pogruzchiklar bu, kranlarimiz bu, har xillaridan. Xudo xolasa video davomida batafsil ma'lumotlarini olasizlar. Hammamiz uchun qiziq bo'lgan joyini men aytib ketaman. Ushbu ko'rib turgan spes texnikalarni pul o'tkazish yo'li bilan yoki o'sha leasingga, kreditga har xil ma'lumotlarini ekrandagi raqamlardan olishingiz mumkin do'stlar. Demak, sizlar ko'p kutmagan holda video rolikni boshlaymiz. Do'stlar, sizlarga ko'rsatib o'tadigan ilk spes texnikalarimiz, ya'ni o'zbekcha qilib aytganda pul toparlarimiz, Shakman L300 modeldagi 3000 bir musli 3000 modeldagi bir musli 10 tonnali balona o'z bo'ladi. Buni o'rab turib nima qilinsa, boshqa maqsadda foydalanish mumkin. O'zi zavodskoy holatda balonavoz bo'lib chiqqan mana do'stlar, ko'ringlar. Ushbu texnikamizga gaz shundaycha tushadi, aka. Shunday. Degan bizga ma'lumotlarni berdi. Assalomu alaykum, Barakot UZ kanali kuzatuvchilari, bundan tashqari China Motors muxlislari. Bizda mana yangilik bo'lganda ham bombasi nalichda turgan hozir texnikalarni birin-ketinida xudo xohlasa ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bu aytib o'tganlaridek balonavoz Shakman L300 rusumidagi bu Euro 3 standartlarga javob beradi. Va buni plus tomonidan shundan iboratki, siz balonavoz kuzovini olib, o'rniga furgon yoki tentovka qilsangiz bo'ladi. Bo'ladi. Bir moslik 10 tonnagacha yuk ko'tarish mumkin. Xo'p, endi yuk ko'tarishi pul topishini aytdik. Salonda sal imkoniyatlarini ham bir qator to'xtalib o'tkazsak, mana yaxshi bo'ladi. Saloni ham komfort, gidravlika, rul, konditsioner, klimat kontrollari hammasi mavjud. Davatsko ko'rib turganingizdek pardalari bor, bemalol o'rab qo'yishga. Anaqachi spalni? Spalnisi bittalik. Demak, do'stlarimiz, sizlarga qo'ldan kelgancha ushbu balonavozlarni ma'lumotini yetkizdik. Ikkitandek raqamlar sizlarni xizmatingizda, inshaalloh 24 soat telefon qilaverasizlar. Bemalol. Batafsil ma'lumotlarini yetkazishadi. Xo'p, biz esa davom etamiz. Keyingilari asfalt qiladigan texnikamiz ko'rib turibsizlar. Shunday. Katoklarimiz bularni ham 8 tonnadan 16, 18, 20 tonnagacha bosim bo'ladi endi. Bosimasi. Ha, bosimli variantlari bor. 8 tonnadan 20 tonnagacha har xil bor. Bemalol bu vaqtdan telefon qilib ma'lumot olsalar bo'ladi. Ma'lumot olishsa bo'ladi. Endi do'stlarimiz buni to'liq ma'lumotini boshqasini beradigan bo'lsa video cho'zilib ketadi. Shuning uchun tonnasi quvvat haqida qisqa ma'lumotlarni berib o'tib ketishga harakat qilyapmiz, mana ko'rib turibsizlar. Chunki bu yerda gapni ochig'i, hozir hammasi bitta-bitta qilsangiz aka, soatlab ketadi. Soatlab vaqt ketadi. Juda ham ko'p texnikalarimiz to'g'risida turibdi. Shuning uchun iloji boricha qisqaroq qilamiz. Batafsil ma'lumot kerak bo'lsa, bemalol aynan qaysidir model haqida. Pastda nomer qoldiramiz. Bemalol xohlagan paytlari telefon qilsinlar. Biz tuni kun xizmatdamiz, xudo xohlasa. Xo'p, davom etamiz. Ekskavatorlarimiz, gusinishlari bor. Bularni 0.45 kuba kovushni nimasi hajmi 0.45lik, 1lik va 1.2lik kubalik nimalari bor. Strelasi 15 metrgacha. Strelasi 15 metrgacha. Kovlab olsa bo'ladi. Do'stlar, yana bir ma'lumot shu o'rinda, agar bilmaydiganlar bo'lsa, hozir O'zbekistonda eng yaxshi pul topayotgan texnikalardan bittasi shular. Mana shu bo'ladi. Aynan. Bundan tashqari balonligi ham boshlangan. Mana balonliklari. Balonligi bundan ham yaxshi pul topadi, chunki bu gusinishni menimcha ko'pchilik masalan yo'llarda buzadi deb ishlatmaydi, lekin balonlikni xohlagan joyga ishlatsangiz bo'ladi. Xohlagan vaqtda ishlatsa bo'ladi. Mahallaning ichini masalan yoki kattaroq joylarni bilsam, bemalol ishlatib podvalga ulab berish kerak bo'lsa chaqirish mumkin, boshqa bo'lishi mumkin yoki bu bemalol hamma joyda ishlatsangiz bo'ladiganda. Bo'ladi. Endi gusinishni sal yo'llarni buzish mumkin shu tomonlama. Lekin bu ham bu masalan uchun o'zal bir qurilish ketayotgan joyga borib qolsa, ikkinchi ishlaydigan narsa. O'sha yerda stroyka tugaguncha ishlab beradigan narsa. Endi bu bitta odam o'zi sotib olib ishlatadigan narsa bo'lsa, bu ko'proq qurilish firmalariga yaxshi asqatadigan narsa. Buni o'ziga yarasha o'rni bor. Shunday. Ikkovsini ham hammasini xohlasa ma'lumotlari ekrandagi raqamlarda bo'ladi.
Hozir ma'lumotlarni berdi ya biladi-yami? Ha, bular g'usun ichni. Bu ham 3 xil variantda kubasi bor. 3 xil variantda bor. 3 xil kubaligi bor. 0.71 va 1.2 kubalik qovushlarda nimasi bor? Variantlari bor. Davom etamiz endigisi do'stlar. Pangrischilar do'stlar mana pangrischilar ma'lumotini aka. Xo'p, buni 2 xil varianti bor. Biri 8 kubaligi va 3 kubaligi bor. 3 kubaligi bor. Balandligi masalan 3 metrgacha mana ko'tarilib tekadi. Tayyor holatda turibdi. Nalichida bor. To'lov qilsa minishadi. 20-25 minutda olib ketishadi to'lov qilgandan keyin. 20-25 minutda hujjatlashtiriladi, olib ketiladi. Bu ham o'sha ma'lumot o'rnida aytamiz. O'ziga yarasha til topar mashina, og'zi texnika, til topar texnika. Ularni soati pul aka, soati. Soati pul mana do'stlar. Ko'rib turganingizda buna narsalardan ko'p. Endi ko'p hamki misol uchun bugun ko'p, ertadan keyin misol Shoshilib qolsa, yo'q bo'lib qolishi, boshqa bo'lishi, muammo bo'lib qolishi mumkin. Buni akam aytganlaridek soat filtradi. Demak, hozir olib minishni boshlasangiz, tirichilik qilishni boshlaysiz. Agarda sizga 20 kun, 1 oyga cho'zilib qoladigan bo'lsa, qandaydir bir 2000 dollar puldan qolib ketish imkoniyatingiz bo'ladi sizda. Shunday. Xo'p, endi u tomonda samosalarimiz bor, mikserlarimiz bor. Ularni ma'lumotlarini Hozir harakat qilamiz. Xudo xolasa yana kamchiliklar bo'lsa, olinmagan ma'lumotlar bo'lmasa, bemalol telefon qilishadi, Telegramlar bor, aloqa qurasizlar. Bular ham mana shakmallar ro'paramizdagi mikser. Mikserlar, bular 10 kublik, 10 kublik. Dizelda, Euro 5 bular. Dizelda. Bemalol gaz qo'ysalar bo'ladi, muammosi bo'lmaydi. Salondagi holatlari konditsioner, klima kontrol, spalni, hamma narsalari bor do'stlar. Bundan aloqaga chiqaverasizlar. Bundan tashqari 10 tonnalik va 25 tonnalik samosvallarimizdan bor. 10 tonna va 25 tonnalik samosvallarimiz bor. Do'stlar, bular terilib turishini ko'ringlar. Kimdir biznes qilmoqchi bo'lsa, albatta bu haqda bir o'ylab ko'ringlar. Hozirgi kunda O'zbekistonda qurilish juda ham rivojlangan, jadal ketyapti. Qurilishlar ta'minlaydigan narsalar, men sizlarga bugun ko'rsatgan texnikalarimiz bo'ladi, asosiylari. Xo'p, undan keyingisi Avtokralarimiz bor. Avtokran mana. 25 tonnalik, 35 tonnalik, 45 tonnalik. Qaysidan xohlasalar bemalol telefon qilishsin. Ular haqida ma'lumot beramiz. Ma'lumot beriladi. Shunday. Bular ham hozir strelar haqida. Eng kerakli narsalardan, chunki bilasiz, hozir hech qanday qurilish yurmaydi. Ha, bularsiz endi qurilish qiyin bo'lib qolgan hozirgi paytda. Oldingida hali bir etajli, ikki etajli narsalar va hozir o'sha baland-baland binolar qurilyapti. Hozir qarga 7-9, 10-15 bo'lib ketyaptiku. Bular shunaqa paytda juda ham ularda endi aka ma'lumotlarini berdi qo'ldan kelgancha. Bular zapchas haqida ham bir kafillik oladigan odam bormi zapchas? O'zimiz hammasini qilib beramiz. Inshaalloh zapchasini ham, servis xizmatini ham. Servis xizmati bor. Hammasi o'zimizda topiladi. Biron muammosi bo'lmaydi. Muammo bo'lmaydi. Endi ko'pchilikda misol yangi kelgan narsa, shu narsa muammo bo'ladi, ko'pchilikda shu savol tug'iladi. Darroda zapchasi qanday bo'ladi, nima qoladi? Misol uchun bugun buzilsa men 1.5 oy zapchasi kutamanmi? Bo'ladi. Bunaqa savollar juda ko'p keladi. Aytganingizdek, akam javob beryaptilar. Inshaalloh bunday muammolar bo'lmaydi. Avvalo buzilmasin. Buzilgidek bo'lsa, endi temir narsa, shuni oldin aytib yemirilish, tugash degan narsalar bor. Do'stlarimiz, qisqa va unda videorolikimiz sizlarga ma'qul bo'ldi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa albatta like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, do'stlarga podelitsiya qilib beringlar. Agarda xuddi shunaqa spes texnikaga ish tushadigan, shunaqa narsa bilan shug'ullanadigan qadrdonlar bo'lsa, podelitsiya qilib beringlar. Foydamiz tegsa juda ham xursand bo'lamiz. Aka, gapimiz yakunida. Aloqaga chiqsin. Yangi yilda xudo xolasa bundan ham yangi yangiliklar olib kelamiz. China Motors kuzatishda davom etsin, Barakotimiz kuzatishda davom etsin. Biz yurtdoshlarimiz uchun ishlashda davom etamiz. Hammalaringizga rahmat. Salomat bo'linglar. Sizlar ham charchamanglar. Quvvat bersin.